بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul Akram Muhammad Mustafa'ga salavatu selamlar bulsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allah subhanahu ve ta'ala büyük Ramazan ayının kündüzlerde tutuyatken rozalarımızı kabul eylesin. Bu ayının keçelerinde otkazıyatken bedavligimiz, hatm-ı Kur'anlarımızı hem kabul eylesin. Parvardigara, o'zing hammamizni himmatimizga himmat, g'ayratimizga g'ayrat qo'shgin. Ibodatlarni yana ham sifatli ado etishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Barchalarimizni diningni o'rganish borasida qilayotgan harakatlarimizni barakotli qilgin. Bizga berayotgan ne'matlaringni yana ziyoda qilgin. Xususan tinchlik ne'mati, omonlik ne'mati, ibodatlarni xotirjamlik bilan ado etish ne'mati va davom bo'lishini nasib etgan. Azizlar, bu oyni avvalidan suhbat o'tkazib, har bir mu'min musulmon banda o'ziga farz bo'lgan amallarni ixlos bilan mukammal ado etib, vojib bo'lgan amallarni, sunnat bo'lgan amallarni ado etib, juda bir buyuk martabaga sazovor bo'lishi bilan birga yana ham Allohga yaqin bo'lish, yana ham yuqori ma'noda ko'tarilish, yana ham Allohga eng mahbub bandalar qatoriga qo'shilish borasida qalb pokligi ishini rivojlantirib, Allohning zikrida bardavom bo'lib va kerak bo'lgan boshqa amallarni qilib yuqori bir martabalarga ko'tarilishi oson ekanligini aytib o'tdik. Buning uchun mazkur farz, vojib, sunnat ibodatlarini to'la-to'kis qilib bo'lgandan keyin niyat bilan qalbini poklash, uni uchun zikr qilish va o'zini turli atrofdagi demak ishlarini rejaga solish, to'g'rilash borasida bir qancha gaplarni aytdik. Kechagi suhbatimizda ham ana o'shanga o'xshagan demak mavzularni gapirdik. Bugun umumiy tarzdagi Allohning zikri ila qalblar orom topur mavzusida siz bilan biz yana bir yangi mavzu haqida suhbat qilamiz. Avval aytib o'tdikki, Naqshbandiya tariqatining mashoyixlari, ulug'lari Xo'ja Abdul Xoliq Rijdivoniy va Xo'ja Bahovaddin Naqshband rahmatullohi alayhilar shogirdlar uchun yordam tarzida yo'l ko'rsatish borasida 11 banddan iborat dastur taqdim qilganlar. Ana shu taqdim dasturni 8-tasi Xo'ja Abdul Xoliq Rijdivoniy rahmatullohi alayhiga, 3-tasi Xo'ja Bahovaddin rahmatullohi alayhiga tegishli. Xo'ja Bahovaddin rahmatullohi alayh o'zlari qo'shgan 3-ta demak banddan birinchisida vuqufu zamoni haqida so'z yuritadilar. Vuqufu zamoni degani zamondan vaquf bo'lish. Ya'ni mu'min musulmon inson murid bo'lgan solih inson ruhiy poklikni narvonidan yuqoriga ko'tarilib, qalbini munavvar qilib, Allohning visoliga erishish payida bo'lgan inson o'zining va zamonidan voqif bo'lishi kerak. Voqif bo'lish degani hamma tarafini yaxshilab anglab yetishi, ajrata bilishi va o'sha zamonga mos tasarruf qilishi ko'zda tutiladi. Vuqufu zamonini umumiy tarzda demak aytish mumkin. Umumiy tarzda o'zi yashab turgan zamonni qay zamon ekanligini anglab yetish va unga munosib tasarrufda bo'lish har bir mu'min musulmon uchun, xususan muridlar uchun, solihlar uchun
yukarıya kotarılmasılar bölgenler için nihayette zarurdur. Kaysi zamanda yaşayabdi. Bu zamanın hususiyetleri ne mi? Ana o'sha zamonga xos tasarruf qilishni yo'llari qanday bilmoq kerak? 20-asrda yashayaptimi? 8-9-asrda yashayaptimi? Farqli bo'lishi mumkin. Buni sizlarga tushuntirish uchun men bitta misol keltiraman o'zimizning hayotimizda. Hozir alhamdulillah hammamiz diniy adabiyot o'qishga odatlandik. Ularni ovozli, suratli yozuvlarini eshitib ko'rishga odatlandik. Ko'pgina ma'lumotlarni shundan olyapmiz. Namoz o'qishimizga sabab bo'lgan ham shular. Ko'p narsani bilishimizga sabab bo'lgan ham shular. Hamma buni tushunib, juda yaxshi bir ixlos bilan harakat qilib turibdi. 20-asrning taqozosi shu. Hamma bo'lib turibdi. Lekin hayolinglarga sig'adimi? Hozir men sizlarga aytsam, ey odamlar, bu kitoblarni o'qimanglar, mumkin emas, shariat ruxsat bermagan, kim buni qilgan bo'lsa esi yo'q odam ekan, o'qiganlar falon bo'ladi deydigan odam bo'lishi mumkinmi? Mumkin emas. Lekin ming afsuski bor. Hozir odamlarga bu kitoblarni o'qimang, o'qib bo'lmaydi bularni. Chunki varaqi oq. Avvalgi kitoblarning varaqi sariq bo'lardi deyotganlar bor. Bugungi kunda yuribdi shular. Odamlarga shu gapini, safsatasini tarqatyapti. Balon vaqtida ulamolar bunaqa kitobga ruxsat bermagan. Qachon? Kim bermagan? Qadimda o'sha avvalgi 10 asr avval, 12 asr avval ulamolar Qur'oni Karimni tarjima qilishga ruxsati yo'q, buzishib qo'yadi deb aytganlar. Yana shunga o'xshagan gaplarni aytgan o'sha vaqtda to'g'ri edi. Lekin hozir bugungi kunda qanday qilib buni aqliga sig'dirib aytishyapti? Mana o'zimiz olaylik, agar biz shu kitoblarni o'qimasak, hozir shu jamoat shu yerda to'planib turarmidi? Ana shu odamlar bor. Ana mo'min musulmon odam o'sha vuqufi zamoniga amal qiladigan bo'lsa, o'zini zamonidan voqif bo'lib, o'sha zamon taqozo qilgan narsalarni ajratib biladigan bo'lsa, mutlaqo bu gapni aytmaydi. U o'rta asrlarning gapi. O'shaqa borib gapirsin buni. Shuning uchun alhamdulillah ana shu gapni gapirganiga hech kim quloq solmayapti hozir. Hozir men aytdim, xabari yo'qlar eshitib toza ajablanishyapti. Shunaqa odamlar ham bor ekanda dunyoda deyishyapti. Ana, zamonni bilmaganlik shunda. Zamonni tushunmaganlik o'zi qaysi zamonda yashayotganini anglab yetmaslikni yorqin bir misoli shu. Endi bu umumiy tarzda bo'lsa, tor tarzda har bir odam o'zini zamonga bo'lgan munosabatini ham yaxshi bilishi kerak. Hazrati Bahovaddin Naqshband va boshqa ulug'larimiz aytadilarki, obid, solih, muxlis banda o'zini zamonini anglasin. Zamoni kenglik zamonimi, torlik zamonimi? Buni tasavvuf istilohida qabz va basb deyiladi. Qabz degani torlik degani. Basb degani kenglik degani. Ya'ni nima degani bu? Inson qaysi holatda turibdi? Agar Alloh ne'mat berib, uni holini kengaytirib qo'ysa, bu bast kenglik zamoni. Unda shukr aytish kerak. Alloh bir sababdan bandani o'zidan o'tganmi, yo bandasini sinamoqchimi, bir oz tortib qo'ydi, siqib qo'ydi, qabz qilib qo'ydi. Unda deydi uzr aytish kerak. Uzr aytish tavba qilish bilan bo'ladi. Allohga yolvorish bilan bo'ladi. Xato qilib Parvardigor, mani boshimdan shu musibatni ko'targin. Men bundan keyin ne'matingga doim shukr qilib yuray degan ma'noda bo'ladi. Ana hammasini ajratib olish kerak. Zamoni vaqt zamondan vaqif bo'lish degani mana shunga o'xshagan narsalar bilan bo'ladi. Katta kichik har bir narsada mu'min odam o'ta zirak, o'ta hushyor, o'z zamonini ipidan ignasigacha yaxshi biladigan
va shunga muvofiq dini asosida tasarruf qiladigan buyuk shaxs bo'ladi. Ana endi shundan kelib chiqib ulamolarimiz aytadiki, ana o'sha zamon asosida inson o'zini o'zi tergab turishi kerak. Buni muhosaba deydi. Muhosabatun nafs, ya'niki nafsini tergab turish, doim hisob kitobini qilib turish. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu taqulloha val tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ey iymon keltirganlar, Allohga taqvo qilinglar va har bir nafs ertaga, erta uchun nima tayyorlab qo'yganiga nazar solsin. Bu yerdagi erta uchun degani qiyomat degani. Qiyomatni erta deydi. Ya'ni tez keladigan narsa. Har bir keluvchi narsa tezdir. Shuning uchun mu'min musulmon banda zamonini qadriga yetsa, ana o'sha ertalikka, qiyomatga nima tayyorladim degan savolni o'ziga doim berib yurish kerak bo'ladi. Hazrat Umardan buyuk zot har kech kirganda qo'lidagi darrasi bilan o'zini bodiriga urib, "Bugun nima qilding?" deydi ekanlar. "Bugun nima qilding?" Ya'ni bir kun o'tdi, tong otib kech bo'ldi. Ertaga nima qilding? Ertaga uchun, qiyomatga uchun nima qilding deb o'zlarini o'zi qamchimini urar ekanlar. Ana o'sha hisob nimadan bo'ladi? Zamonning hisobi. Siz bilan bizga Alloh taolo bergan umr, hayot qo'shuv zamondan iborat. Bir odamning hayoti bo'lsa-yu, zamoni bo'lmasa o'ladi bir pasda. Hayoti bo'lsa, unga zamon qo'shilsa umr bo'ladi. Umr degani hayotning obodligi degani. Ana shu umrni har bir lahzasidan banda ertaga, qiyomat kuni so'raladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qiyomat qoyim bo'lganda bandadan eng avval so'raladigan narsalarni xabarini berganlarida qiyomat bo'lganda bandadan u so'raladi, bu so'raladi deb turib va an umrihi fima afnahu deganlar. Va umridan so'raladi, uni nimaga sarflabdi. Demak, har birimiz qiyomat kuni aziz umrimizni har bir lahzasidan hisob-kitob qilinishimiz bor. Ana o'shani biz bir zum ham unutmasdan zamonni, fursatni g'animat qilib, o'shaqqa tayyorlanish uchun oborsak, ana o'shanda demak zamonni tanigan odam bo'lamiz. Zamonni qadriga yetgan odam bo'lamiz. Aziz umrni biror lahzasini zoyi qilmagan musulmon bo'lamiz. Mana shu haqiqatni siz bilan bizga hayotimizga singdirish barnomasini taqdim qilish ma'nosida mashoyixlarimiz o'sha mashhur o'zlarini muhosabatun nafs, nafsni tergash nazariyasi degan nazariyani taqdim qilganlar. Bunda inson har kunini hisob kitobini xuddi tijoratchilarning hisob kitobidek oborsin deyiladi. Tijoratchi ertadan turib, bomdodni o'qib, nonushtani qilib, do'konini ochadi. Kun bo'yi savdoni qiladi. Bozor yopildimi, do'kon yopib kirgandagi o'tirib hisob kitobini qiladi. Bugun qancha savdo bo'ldi? Qaysi moldan qancha ketdi? Qaysinisidan ozroq, qaysinisidan ko'proq? Umumiy savdo qancha bo'ldi? Bugungi savdo kechagidan ko'pmi, ozmi? Ertaga bugungidan ko'proq bo'lishi nima choralar ko'rish kerak? Hammasini hisob kitobini qiladi. Ana shu tojir muvaffaqiyatli tojir bo'ladi. Hisob kitob qilmasdan apil-tapil do'konni yopib ketib, ertaga kelib yana pala-partish ishlayversa, oxiri bir sanaganda kamomat chiqadi. Hisob kitobini qilgan adashmaydi. Ishini oboradi.
Bugungi ticoratda kechagisidan ko'p bo'ladi, ertangisi bugungidan ko'p bo'ladi. Xuddi shuni umr savdosida ham qilishni mashoyixlarimiz taklif qilishadi. Albatta, kechqurun uyqudan uxlaydigan joyidan o'rin olganda o'zini, o'zi nafsini bir tergasin. Hisob-kitob qilsin. Xo'p, bugun ertalab turdim. Bomdodni o'qishdan oldin tahajjudni o'qidim. Zikrlarni qildim. Undan keyin bomdod bo'ldi, masjidga borib jamoat bilan o'qidim. Deb birma-bir qilganlarini hammasini sanasin. Nima bo'ldi? Qancha savob ish qildi? Qancha gunoh ish qildi? Qancha zamonini foydada o'tkazdi? Qancha zamonini g'aflatda o'tkazdi? Hammasini hisob-kitobini qilsin. Ko'rgan foydalaridan xursand bo'lsin. Zarar yetgan bo'lsa xafa bo'lib tavba qilsin. Keyin buni qaytarmaslikka ahdi qaror, azmi qaror qilsin. Ana o'shanda qilib har kuni shuni qilsin. Ana shunda bandani bugungi hayoti kechagisidan afzal, ertasi bugungisidan afzal bo'ladi. Umri bo'yi shunday bo'lib borgan banda albatta abror bandalardan bo'ladi. Allohning risolatiga erishadigan bandalardan bo'ladi. Alloh bergan buyuk ne'mat umr ne'matini zoyi qilmagan bo'ladi. Ana shu vuqufu zamoni o'zining zamonidan muvoqib bo'lishdek buyuk barnomani to'la amalini qilgan inson bo'ladi. O'tgan umrini biror lahzasiga afsuslanmaydi. Hammasidan quvonadi. Hammasidan ajr olganidan, savob olganidan, foyda olganidan, o'zgalarga foyda berganidan, Allohning amrida qoyim bo'lganligidan mamnun bo'ladi. Ularning hammasini oxiratda mukofotini oladi. Jannatni yuqori darajalarga erishadi. Robbisini visoliga erishadi. Ana shu haqiqatlar hammamizni yodimizda bo'lishi kerak. Qo'ldan kelganicha harakatni qilish kerak. Bir zum Allohni unutmaslik kerak. Bir zum nafsni g'aflatga burilib ketishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Shariat ko'rsatgan chegarada hamma narsani o'rnida qilish kerak. Bunda o'sha rohat ham bor, farog'at ham bor, farovon turmush ham bor, baxtiyor oila ham bor, go'zal jamiyat ham bor, ilmiy taraqqiyot ham bor, yuksaklikka ko'tarilgan va demak taraqqiyotlar hammasi shuni ichida bor. Bor, poklik asosida bor, iymon asosida bor, taqvo asosida bor, Allohning roziligiga qo'shilgan asosda bor. Ham bu dunyoni, ham oxiratni baxtiga, saodatiga olib boradigan asosda bor. Shuning uchun siz bilan biz ojiz bandalar doim vuqufu zamoni, zamonimizni yaxshi bilishimiz, hech bir lahzamizni zoyi qilmasligimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zimizni zamonimizdan voqif bo'lishimiz, zamonga munosib muxlis musulmonlar bo'lishimiz, o'zimiz, oilamiz, jamiyatimiz, elimiz, yurtimiz, butun dunyo musulmonlari uchun foydali ishlarni qiladigan, ma'rifatli, taraqqiyotga yuz tutgan, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'ladigan abror bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.